Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Xavi Laporta'dan Messi'ni Barsa'ga qaytarishni so'radi. Xavi hujumchi Lenin Messi'ni Barcelona'ga qaytarishni so'radi. Kataloniyaliklar bosh murabbiy shunday iltimos bilan klub prezidenti Joan Laporta'ga murojaat qildi deya xabar beradi Diario Sport. Xavi PSG bilan shartnoma tugagach argentinalik futbolchini qaytarmoqchi. 35 yoshli futbolchining parijliklar bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilgacha mo'ljallangan. Shuningdek, kelishuvni yana 1 yilga uzaytirish haqida band ham bor. Murabbiyning fikricha Messining qaytishi Barselonaning ham moliyaviy, ham sportdagi muvaffaqiyatlarga xizmat qiladi. Klopp APLda yangi mavsumda qaysi jamoa g'olib bo'lishi mumkinligini aytdi. Liverpool bosh murabbiy Yurgen Klopp APLda Manchester City g'olib bo'lishini taxmin qildi. Asosiy maqsad har doim Chempionlar Ligasiga yo'l olish, bu o'z-o'zidan qiyin ish. Muddatdan avval bunga erishsangiz, chempionlik uchun kurashishingiz mumkin. Lekin asosan Yevropa Chempionlar Ligasi yo'llanmasi uchun kurash bor. Chempionlik uchun kurash ajoyib bo'ladi bu Premier Liga. Unda nima bo'lishini bilmaysan. Manchester City yana g'olib bo'ladiganga o'xshaydi. Agar biz 2020-yilda g'alaba qozonmaganimizda, shaharliklar ketma-ket 5-6 chempionlikni qo'lga kiritishardi. Bu Angliyada hayratlanarli yutuq. Maqsadimiz mavsumni imkon qadar yaxshi o'tkazish. Nimaga erishamiz? Ko'raylikchi, buni intiqlik bilan kutmoqdaman, deydi Klopp Sky Sport nashriga. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Juventus Manchester United hujumchisiga qiziqish bildirmoqda. Britaniya ommaviy axborot vositalari Turinning Juventus klubi Manchester United hujumchisi Anthony Martialga qiziqish bildirishgani haqida yozmoqda. Biroq mankunaliklar hujumchini sotish niyatida emas. Erik ten Hag Antonioga imkoniyat berish niyatida. O'tgan mavsumda Martial Manchester United va Sevilla tarkibida 23 ta o'yinda qatnashgan. Hujumchi 2 ta gol va 1 ta golli uzatmani amalga oshirgan. PSG yuqori darajadagi transferga yaqin turibdi. Tez orada portugaliyalik yarim himoyachi Renato Sanchesning PSG'ga o'tishi kutilmoqda. Futbolchini poytaxt klubi Lille'dan sotib oladi. Insider Nicolas Kiernaning so'zlariga ko'ra, parijlik gigant 24 yoshli ijrochi bilan shartnoma kelishib bo'lgan. Sanches poytaxt klubi bilan uzoq muddatli mehnat shartnomasi tuzadi. Uning shartlariga ko'ra, u yiliga 5 million euro ishlab oladi. Endi PSG Renato transfer uchun tovon puli miqdorini kelishib olish kerak. Uning bozor qiymati 28 million euroga baholanmoqda. Xavi De Jongni faqat bir shart bilan jamoada qoldirmoqchi. Barcelona bosh murabbiy Xavi Manchester United qiziqish bildirayotgan jamoa yetakchilaridan biri Frenkie De Jongni jamoada saqlab qolish niyatida. Biroq az xabarga ko'ra, Niderlandiyalik futbolchi klubning eng ko'p maosh oluvchi futbolchilardan biri hisoblanadi. Nashrning yozishicha, Frenkie soliqlar oldidan 30 million euro oladi. Barcelonaning yangi rahbarida maoshning yuqori chegarasini 20 million euro qilib belgilagan. Bu De Jongning maoshidan ancha past. Shu bois az xabarga ko'ra, Xavi Frenkie bilan uchrashuv o'tkazgan va u yerda yarim himoyachidan Barselonada o'ynashni davom ettirish niyati bo'lsa, uning maoshini deyarli 2 barobar kamaytirishni so'ragan. Faqat shu yo'l bilan murabbiy De Jongga muntazam o'yin vaqtini kafolatlay oladi. Allegri Maratani jamoaga qaytarishni xohlaydi. Juventusdagi vaziyat Alvaro Morata masalasida qizimoqda. Klub avvalroq futbolchini sotib olmagan edi. U hozir Atletico Madridda. Juventus bosh murabbiy Massimiliano Allegri birinchi haftadan beri klub rahbaridan hujumchi uchun mablag' topishga ko'ndirmoqda. Hozircha hech qanday murosa yo'q. Klub rahbariyati Maratani 30-40 million euroga arzimaydi deb hisoblamoqda. Allegri ispaniyalikning hujum va himoyani muvozanatlash uchun o'ziga xos fazilatlarni ta'kidlagan. Allegri hujumchidan nafaqat hujum markazida, balki chap qanotda ham foydalanmoqchi. Emio De Jong o'rniga boshqa rejaga o'tdi.
İtalyalik manbalarning ta'kidlashicha Manchester United asosiyken Frenkie de Jong o'rniga boshqa nomzodlar yotmoqda. Birinchi nomzod Milinkovic-Savich Barcelona bilan muzokaralar nihoyasiga yetmoqda. De Jong so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Xavi jamoasida qolishga qaror qilgan. Shu bilan birga Manchester United endi uni o'ziga jalb qilmayapti. Milinkovic-Savich har yozda top klublar bilan bog'liq bo'lib kelgan. Lazio futbolchidan 80 million euro talab qilmoqda. Juventus Dybala'ga o'rinbosar topdi. İngiliz nashri Juventus va Liverpool'ning Roberto Firmino borasidagi muzokaralar tafsilotlarini yozdi. Tomonlar 20 million funt sterling miqdoridagi tovon puli borasida kelishib olishlari kerak. Liverpool o'z hujumchisi bilan xayrlashishga tayyor. Luis Diaz va Darwin Nunesning transferlari bilan Roberto jamoada kafolatlangan o'ringa ega emas. Allegri Firmino'ni Paulo Dybala'ning o'rnini egallashini kutmoqda. Braziliyalik futbolchining Liverpool bilan yana 1 yillik shartnomasi bor. Holland Guardiola telbaroq ekan. Manchester City safida debyut uchrashuvida gol urgan Erling Haaland jamoa bosh murabbiyi Jose Guardiola haqida fikr bildirdi. Guardiola sal telbaroq va bu menga yoqyapti. Bu juda qiziqarli ko'rinadi. Klubga kelganimga bir hafta bo'ldi va hali ko'p gapira olmayman. Men yaxshi mashq qildim, oldimdagi sinovlarga tayyorman deydi Norvegiyalik hujumchi. Manchester City AQShning Green Bay shahridagi Lambeau Field stadionida o'tkazilgan o'rtoqlik o'yinida Bavariyani kichik hisobda mag'lubiyatga uchratdi. Bundesliga chempioni darvozasiga kiritilgan yagona gol muallifi Erling Haaland bo'ldi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.